Assalomu alaykum. Kirib kelayotgan ulug' hayit ayyomi muborak bo'lsin. Allohim uyingizga nur, qalbingizga huzur, umringizga vaqt, ishlaringizga omad, qo'llaringizga daromad. Qalbingizni Alloh, tilingizni bismilloh, dilingizni iymon, qo'llaringizni Qur'on hech qachon tark etmasin. Subhanalloh. Ibadat qilib ketdi. Chattaligini bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Chigitga 29-chi Ramazon hijriy sanada 1441 yil melodi 2020-chi yil. Islom nazo qilyapti inshaalloh. Ready?